Maftunkor O'zbekiston ijodiy guruhi qishning qorli, qirovli kunlarida navbatdagi safarga otlanmoqda. Bu galgi ko'zlagan manzilimiz Qashqadaryo viloyati. Masofaning uzoqligi va ob-havo sharoitlarini inobatga olgan holda yo'lga tun yarmida chiqishga qaror qildik. Kelishilgan vaqtda ekspeditsiya a'zolari birin-ketin yig'ila boshladi. Uxlasangiz bo'lmaydimi aka? Uxlasangiz bo'lmaydi, soat 2. Yomg'ir yog'ishini qarang. Tog'da qor qalin deydi. Tog'da qor qalin aka. Borayotgan joyimiz ham Tojikiston chegarada. O'zbekistonning oxirgi qishlog'iga boramiz. Xudo xohlasa ko'l qishlog'i. Shtatib olganmisan? Oldim. Sen Hamma yetib keldi. Safimiz ham to'ldi. boshidan gapga solib ketishimiz kerak-da. Jasur aka, kunduz kuni ozgina bo'lsa ham dam olganmisiz? Albatta kunduz kuni shu rejamiz bo'lganligi uchun ham hamma tomondan tayyorgarlik zo'r qilganmiz. Mana Tongi uyquni vaqti bo'lganligi sabablimi, mashinamiz tebranishga mos tarzda biz ham mulgib ketyapmiz. Qolaversa, mashinamizning ichida havo iliqligi, tashqarida esa maydalab yog'ayotgan yomg'ir bu hisni yanada kuchaytirmoqda. Bizdagi holat avtoulovni boshqarib ketayotgan sherigimizga ham yuqmasligi uchun rejissyorimiz tinmay gapga solib suhbatlashib ketishdi. mana Toshkentdan chiqqanimizga ham 4 soat bo'lgan bo'lsa, Samarqand shahriga kirib keldik mana. Sayyohlar ham oqimi juda ko'p var bu yerda. Xalqaro miqyosdagi juda ko'p tadbirlar Samarqandda o'tyapti. Bejizga emas. Shunaqa qilinganki, marhamat, misol uchun eski shaharda o'sha 1050 kerakmi, 550 mi, qaysi tarix, qaysi yilli tarix kerak? Buni ko'z bilan ko'rasiz. Endi bu narsani o'zbekcha milliy bir ranglar, taomlar, o'sha an'anaviy hunarmandchilik, arxitektura hammasi uyg'un holatda bu yerda qilingan shu. Suvni ustigacha milliy so'ralar qilinganki, suv ustida o'tirgandek bo'lasizda, juda ajoyib. Bu yog'izda endi xalqaro forumlar bo'lib o'tadi. Qaysidir bir yo'nalish bo'yicha. Mana shunaqa narsalar tub aholini qarashlarini o'zgartiradi, kengaytiradi. Azamatlar Toshkentda uxlashgan bo'yicha hali uyg'onishgani yo'q. Mayli uxlab olsin. Shahrisabz tumanidan o'tayotganimizda Jasur aka shundoq yo'limizni ustidagi to'yxonada qarindoshim nahorga osh beryapti. Rizqimiz ekan kirib o'taylik dedi. 500 yil bo'lganmi endi, undan oldin bo'lganmi? Hozirgacha shu an'ana bor, bu an'ana jamoa jappa aytish to'yga. Jamoa jappa deganda, bu jamoa jappa hamma dunyo to'yxonasiga G'olib akanikiga to'yga deyiladi. Endi u jarchi hazil kashroq bo'ladi. Misol uchun uxlab qolgan yoki o'zining do'stlari bo'lishi mumkin. Safarboy turgan bo'lsangiz o'rningizdan to'yga o'ting deb hazil-huzul qilib ketaveradi. Hozir shu to'yga boramiz. Boramiz-a? G'olib akanikiga to'yga degan joyga boramiz. To'y yorishib ulgurgani yo'q, lekin odamlar mana to'yxonaga kirib oshlarni yeb chiqishga ulgurishyapti. Biz ham mana shu to'yxonaga kirib bir kuzatmoqchimiz. Mana qadrdonlar ko'rishyapti mana. Muborak bo'lsin deya to'y egasini tabriklab bazmxonaga kirdik. Qulluqlar qil olashoninga Mana osh ham keldi. Juda mazali bo'libdi. Mahalliy aholi til bilan aytganda, shapoqli oshni yeb, qorinni to'qlab, yana yo'limizda davom etyapmiz. Bir soatlarda Hisor davlat qo'riqxonasining bosh binosiga keldik. Mezbonlar bilan ko'rishib, safar rejasini
tuzib oldik. Tashkiliy ishlarni yakunlagach, yo'lga tushdik. Endigi manzilimiz Ko'l va G'ilon qishloqlari bo'ladi. Hozirda u yerda bizni kutib turgan hamrohlarimizni aytishi bo'yicha qorni qalinligi 30 sm oshgan ekan. Shunga yarasha xavfsizlik darajasi ham oshib bormoqda. Bilmadim endi oldinda bizni qanday sarguzashtlar kutyapti, lekin osonlikcha taslim bo'lish yo'q. Qor qalinlashib boryapti. Toqqa yaqinlashganimizda Qorning kattaligi mana hali biz pastdamiz-ku. Kattaligi yuqoriga chiqqanda hali qanchalik. Reja bo'yicha bugungi borar manzilimiz Ko'l qishlog'i. Bir soatlarda Hisorak suv omborining yuqorisiga chiqib keldik. Kelishganimizdek, bu yerda bizni qo'riqxona direktori Qahramon Normuhammedov kutib oldi. Pastda kelyapmiz, hozir qarang, 1 kilometr nariyoqda shu darajada farqni qarang-da endi. Bu yoqda ham qor qalin, ham yog'ishi, 2 kilometr nariyoqda qor ham yog'adi. Butun viloyat bo'yicha mana shu baraka yog'sin, qor yomg'ir so'rab hamma joyda ehsonlar qilindi. Mana natijasi. Go'zal manzara. Qor kuchaygandan kuchaymoqda. Shu payt Qahramon akaning tezroq ketaylik, Ko'l qishlog'iga olib boradigan yo'l yomon, manzilga yetolmay qolmaylik tag'in degan gapi hammamizni hushyor tortirdi. Mashinaga o'tirib yo'lga tushdik. Biz hozir Munavvara degan joyga keldik. Ko'rib turibsiz, chap tomonga Ko'l qishlog'iga ketar ekan, o'ng tomonga G'ilon qishlog'iga ketadi. Mana bu esa kichik bino. Mana hozir qor yog'yapti, yomg'ir yog'yapti. Ko'lga yoki G'ilonga borayotgan mehmonlar tunda yoki yomon ob-havo sharoitlarida qolib ketadigan bo'lsa, aynan mana shu joyda tunab, ovqatlanib, keyin yana tong otgach safarlarni davom ettirish mumkin. Biz ham hozir bu yerdan to'g'ri Ko'l qishlog'iga qarab yo'lga tushamiz. Ko'l qishlog'i demak bu yerdan 16 kilometr, G'ilon qishlog'i bu yerdan 9 kilometr ro'parasi. Ko'l qishlog'i aholisi bilan G'ilon qishlog'i bilan aholisi ishlashining sababi shundaki, Ko'l qishlog'i, G'ilon qishlog'i, Sarchashma qishlog'i, Tamshush qishlog'i, Hisarak, Suvtushar va xuddi shu kabi 13 ta qishloq bilan qo'riqxonamiz chegaradosh. Shuning uchun bizlar bu mahalliy aholi bilan tabiatni asrash, uni muhofaza qilish, umuman o'simlik va hayvonot dunyosiga qanday munosabatda bo'lish bo'yicha ular bilan doimiy muloqotda bo'lamiz va tushuntirishlarni olib boramiz. Hamda o'sha tabiatni muhofaza qilishda, brakonyerlikka qarshi kurashda, chorva mollarini kiritmaslik bo'yicha va boshqa muhofaza etiladigan tabiiy hududlardagi tartib qoidalarini buzmaslik ishlarida bular bizga doimiy ko'mak berib keladi. Ko'l qishlog'i Shahrisabz tumani markazidan 84 kilometr uzoqlikda joylashgan. Ko'lga eltadigan yo'l anchayin xavfli ekan. Aksariyat qismi bir tarafi daryo oqib turgan chuqur dara, ikkinchi tarafi esa xarsang toshlar istalgan vaqtda yumalab tushib, yo'lni yopib qo'yishi mumkin bo'lgan tog' qoyalardan iborat. Shuning uchun ham yurakda biroz qo'rquv bilan ketayotgan biz kabi yo'lovchilar uchun uning oxiri yo'qdek tuyuladi. Olamni oqlikka burkagan qor tabiatning husniga yanada chiroy baxsh etgan. Hamrohlarimizdan birining taklifi bilan biroz to'xtab o'tishga ahd qildik.
O'zimni borki, xuddi shimoliy qutbga kelib qolgandek his qilyapman. Qorni qarang. Bu yerda baland gapirish xavfliroq. Shuning uchun pastroq gapiring. Bu Qashqadaryo viloyatining shimoliy sharqidagi eng oxirgi chegara qishloq hisoblanadi. Bundan keyin aholi yashash maskani yo'q. Bundan yog'i demak qo'shni Tojikiston Respublikasi hududlari boshlanadi. Biz hozir dengiz sathida 3200 metr balandlikda o'tiribmiz. Mana shu yo'lda hozir yurish ham xavfli, chunki kecha bu hududlarda yomg'ir yog'di. Yomg'ir yoqqandan keyin tepadagi qoyadagi toshlar tagini yumshatdi. Mana izdan qor yog'di. Yo'l-yo'lakay e'tibor qaratgan bo'lsangiz, yo'lda qancha toshlar yumalab kelib, yo'llar to'sib qolgan. Shuning uchun bu yerda ko'p o'tirishimiz ham xavfliroq. Bu yerda tezroq jo'nashimiz kerak. Har damda ham bu yerda tosh yumalab kelishi mumkin. Shuning uchun bu yerda tezroq jo'naganimiz ma'qul. Ona tabiat go'zalligi bir dam aql hushimizni olsa-da, manzilga tezroq yetish istagi baribir ustunlik qildi. Yana yo'lda davom etdik. Bir soatlarda Ko'l qishlog'iga yetib keldik. Qishloq O'zbekistonning eng baland nuqtalaridan biri bo'lgan Hazrati Sulton cho'qqisi ostonasida joylashgan. Yoz oylarida sayohatchilar uchun ochiladigan bu cho'qqiga chiquvchilar avvalo aynan Ko'l qishlog'ini ziyorat qilib o'tishadi. Qorni qalinligini qarang. Juda boshqacha. Yosh bolaligingizga sizga tushadi, zavq keladi onam. Bu kabi chekka qishloqlarga sayohat qilishning zavqli tomonlaridan yana biri udumlarimiz, an'analarimiz, hunarlarimiz asl holicha saqlanib qolingan. Biz ham ushbu qishloqqa safarimizni oldin eshitganimiz bu hududda juda mashhur bo'lgan Temirchi boboning xonadonidan boshladik. Rahim bobo samimiyat bilan bizni kutib olar ekan, muddaomizni bilgandan so'ng ustaxonamdagi pechni hozirgina yoqdim. Qizib olguncha yuringlar, sizlarga bir narsa ko'rsataman, deya hovli etagiga qarab boshladi. Qiziqish bilan temirchi ustaga ergashdik. Ko'l qishlog'i aholisi mana shunday uzoq hududda yashaganligi uchun ham juda ham ixtirochi, o'zlarining hayot tarziga kerak bo'ladigan turli xil buyumlarni yasab olishadi. Xususan ulardan biri mana bu GES ham hisoblanadi. Bu GES o'zingizning oilaviy ehtiyojlaringizni ta'minlash uchun yasagansizlar. Ha, xuddi shunday. Qancha kilovat tok beradi bu? 1 kilovat tok chiqaradi. Hozir 1 kilovat tok bizga yetarli. Bu vaqtga ustaxonaga ishlasak, svit uchib qolganga ham bizga svit bor. Har doim. Bemalol ishlab, ishimizni bitiramiz. Buni aslida shu yasab ixtiro qilganimiz ham sababi Timurchilik ustaxona bo'ldi. Ve oldingi yillar svit uchaychiydi, keyin shuni ixtiro qilib, shu hisobdan ustaxonani yurgizdik. Undan ham oldin rahmatlikdan ham svit bo'lmagan hali vaqtlarga ham birga xuddi shunday yasab charxlaychiydi. Uroq, bolta, daskalalarni charxlaydigan salogi bor edi. Suv aylantiraydi. Undan oldin bobomizni tosh tegirmon bu. Yoshli taxminan necha yuz yilga portlagan. Agar tegirmonni ham hisobga olsak 150 yillardan beri shu yerda ishlabdi. Tegirmon, charx oxirgi vaqtda mana 20 yil bo'ldi GES. Demak, hozir yuqoriga chiqsak, mana shu temirchilik ustaxonangizni ham ko'rsatasiz. Ha, inshaalloh chiqib ko'rasizlar. Shu bilan ishlaydi. Yuring.
bunday go'zal manzara, bunday ob-havodan zavqlanib o'tirgan kishilarning harakati bizning ham zavqimizni keltirdi. Voh, buni qarang. Tabiiy qo'li bola o'choqlarni yasab, mana kaboblari pishishyapti. Sizlar endi qayerdan keldingizlar? Mirak shaharchasidan. Yo'l qiynamadimi? Yurdik, biz yo'lga tosh tushgan ekan, keyin kech bo'lib ketdi, bog'oni ko'rib qoldik, keyin joy topolmasalar mani uyimga kelinglar deb aytdilar, keyin to'g'ri uylarga keluvdik, keyin kechqurun. Va uylarga olib qolib, Sizlar mehmon qildilar. Yeyishdan ham ko'ra borku. Tomosha qilish. Haligi tomosha qilib ham mazza qilasan-da, buni qarang. Mazani qarang, mazani qarang. Bu yigitlar o'zi turadigan joyini aytishibdi, manzilini o'zi butun Toshkent respublikadan Merak degan joyga dam olgani keladi-da odamlar. Aha. Bu yoqqa kelyapmiz, Merakliklar bu yoqda-da. Ko'ryapsizmi bu? Shunchalik O'zbekiston eng yaxshi joy deb kelgan joyiga bu yaxshi joyi demak qidirsa ko'p ekan O'zbekistonda. Qolgani ham olib turamiz. Bay. Qolgan Mana. Mazza. Qashqadaryoga kirgandan keyin o'shingiz to'g'ri, nima yeysiz? Akalar katta rahmat. Xo'sh bo'lsin aka. Rahmat. Hammamiz mana bir mana baham ko'rib haqiqatdan mazasi boshqacha. Maxshuzur. Aha. Qani Shahboz, qani sanam ko'rchi. Mazasi qanday? Ham suvli, ham yumshoqqina. Bemalol yosh katta odamlar ham tishlab yesa bo'ladi. Urmaydi bu bolku. Pulniki Lekin o'sha suvliligi juda ham ro'zgacha ta'm bergan ekan. Lekin siz manigacha kelganingizni o'zi bor kattalar. Yoqimli ishtaha. Yaxshi dam olinglar, sog' bo'linglar. Nimalar yasaysiz endi? Biza bu yerga hamma shu dehqonlarga bor narsani yasaymiz. Undan keyin taqa yasaymiz, yog'och ustosiga tisha, poy tishalar yasaymiz. Daskalar, bolta, o'roq. Shu nima? Xalqqa ehtiyoji bo'lsa, shuni yasab chiqarib xalqqa beramiz. Faqat po'latni aslini topib olamiz. Ustaxonaga ishlov berib, keyin toblaymiz suvga uni. 800-900 gradusga qizitib, suvga urib, keyin yana 500 gradusga qizitamiz, o'sha toblash deyishadi. U ham juda bir murakkab proses. O'tib ketishi ham mumkin, yetmasligi ham mumkin o'shanda. Agar o'tib ketsa, sinatgan bo'ladi. Yetmay qolsa, qaytatgan bo'ladi. Shu asbob uskunada. Sirlari ko'p juda ham. Qadimdan eshitganmiz, qilichlarda shu mustahkam bo'lishi ana shu toblashga bog'liq. U oldingi biza otalarimiz ham shu ishga ishlagan, men otamdan o'rgangan bu ishni. Shu oldin zamonlarda havo bilan toblaydi. Unga oldin bitta zo'r chopatdan otga minib, qilichni qizitib, qo'liga olib, otni choptiraygan. Shamol bo'ladi-ku. O'sha shamoldan foydalanib, qilich juda ham o'tkir bo'ladi. Ota hunarini davom ettirib kelayotgan Rahimqul Ismatov yasayotgan buyumlarining pishiqligi sifatiga alohida e'tibor qaratarkan. Boisi, ko'lliklar va unga yondosh qishloqlardagi aholi dehqonchilik qiladigan yerlar tosh aralash bo'lgani uchun ish qurollari tez yemirilib ketadi. Shu sababdan yasalayotgan buyumlarga yaxshiroq ishlov berish talab etiladi. Qahramon aka, sizlar ham taqalarni shu yerdan olib ketasizlar? Ha, mana aynan mana shunaqa taqalarni bizlarda otlarga ustavo yasab beradilar. Bu kishining jiyanlari bu yasagan taqalarni otlarimizga qoqib beradi. Har 2 oyda bizda otni taqalarini kelib, mana shu yerga qaytadan yangilab ketamiz. Sababi bizda otlar asosan toshli hududlarda yuradi. Toshli hududlarda yurgandan keyin har qancha mustahkam po'lat bo'lmasin, baribir yeyiladi. Qarang, hozir bu pastki qismi sal bir o'zgacharoq ekanda, tepa tomonlari ko'rinishi har xil. Bu demak buni ta'mirlaganmisiz? Ha, bu aslida bu qariyb 150 yillik tarixga ega ziyod ham bo'lishi mumkin. Mana shu
otam agar dunyodan o'tmaganlariga yuzga kiraychiydi. 15 yoshga shogird turib, 20 yoshdan mustaqil shu yerda ustaxonaga ishlagan. Otamdan oldin ham bitta o'zimizda qarashli bir xishimizda ustaxonasi bo'lgan. Shu pastdagi joy o'sha otamizdan ham oldin ustodan qolib kelgan joy. Faqat ustini biz o'zgartirdik. Bunga ham ancha yillar bo'ldi. Demak, bugungi kunda sizda o'g'lingiz davom ettiryapti. Nasib bo'lsa 3-avlod bizlardan. Mendan tashqari ham katta akamning o'g'lisi, ikkita kichkina akamning o'zlari ustaxonalari bor. O'g'illari ham ishlaydi. Taqanli qoqib beradilar. Shu janim qoqib beradi. Ularga ham xuddi shunday ustaxona bor. Dadam hammamizni bizlarni hunarmand qilib chiqargan, shu xalqqa tashqariga boshqa qishloqlarga ham xizmat qilgan. Rahmatlik dadam bitta narsani aytaychi edi. Hunar kundizar. Kundadi mana bu sangdon tagiga turgan katta yog'ochni aytadi. Shuncha tillo bu. Faqat birdaniga olib ishlata olmaysiz. Shundan kirasiz har kun. Kuchingiz qancha yetadi, shuncha qilib olasiz kunda. Hunar kunduzar degani u kundani ham birdan yo'q olmaysiz-ku. Kundani ham paraxa olib yoqasiz. O'sha hunarda ham demak xuddi zarni bir katta bir tonna tillo deylik olib o'shandan qirib olasiz. Birdaniga ololmaysiz. Usta bobo va shogirdlarining ishlariga baraka tilab ustaxonadan chiqdik. Qishloqni tomosha qilib ketyapmiz. Aholining yashash tarzi, o'ziga xos urf-odatlari, uzoq o'tmishga borib taqaladigan madaniyatning hamon saqlanib qolinganligi sayyohlarning bu hududga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshiradi. Ko'l qishlog'i 4 tarafidan tog'lar bilan o'ralgan. Yilning 4 oyida havo issiq bo'ladi. Qolgan vaqtda yomg'irli, qorli ob-havo kuzatiladi. Shuning uchun ham aksariyat uylarning tomi past qilib qurilgan. Bu uni isitishda tejamkor qiladi. Hamrohlarimizning taklifi bilan tarixiy g'orga qarab yo'l oldik. Alaykum assalom. Sovqatmayapsizmi? Ha? Sovqatmayapsizmi? Zo'rmi? Yashang, zo'r. Ko'l qishlog'idagi uylar juda ham o'ziga xos, bir-biriga yaqin, ko'chalari ham tor, zid joylashgan. Mana misol uchun biz qarang, dastlab mana shu ikkita eshikni bitta xonadonda o'ylabmiz. Lekin aslini bilsak-ku, alohida ekan. Bu boshqa xonadon ekan, bu boshqa xonadon ekan. Mana shunaqa o'ziga xos tomonlar ko'p va mana endi mana shu xonadonning egasi o'zi aslida usta. Mana shuni o'zini qo'l mehnati bilan yasagan. Hozir uyni ichiga kirsangiz, hammasi o'sha qo'l mehnati bilan uy zamonaviy ta'mirlangan. Mana o'sha usta bobomiz mana. Necha yil oldin yasagansiz shuni? Bir 30 yillar bo'ldi shu yasaganimga, darvozani. Qarang, shu 30 yilda mana qor to'rdan to'rishyapti, hech narsa qilmagan, na shishga, na zarar ko'rgan. Holi ana shunday holi lak hamma alif ham qilganim yo'q. Lag ham qilgan. Yo'q. Sandiqda bo'yinda. Sandiqcha. Va mana shu bitta o'zini yasash uchun qancha vaqt ketgan endi? Biron joyga xarod ishlamaganman, buni o'sha kunga qilishim mumkin. Yog'och toldan. Ana u lak zardoli. Zardoli kitob qo'yayotgan lak. Endi hozir kelayotgan insonlarga bu juda qiziq. Bu birinchidan qo'l mehnati. Ikkinchidan mana shu yerda madaniyatini, mana shu yerda urf-odatini mana shu shaklda berilgan. Mana hozir qarang, mana shuni muzeylarda ko'rasiz-da. Bunaqa ushlash Saudiya davridagi ushlaydigan sopol idishlarni ko'rasiz. Bemalol uni sotuvga qo'ysangiz ham bo'ladi. Har qanday odamning ko'nglidan shu sotib olish hissi o'tadi. Nizomiddin aka, bu yerda endi o'ziga xos panagoh bor. Mahalliy xalq tilida bu panagoh deyiladi. Bu panagoh haqida hozir bir borib joyiga bir tushuncha bersangiz. Mayli. Iltimos qilamiz. Mayli. Marhamat. O'ramiz nasib bo'lsa.
O ana to'g'rida panohgoh deb nomlangan g'or. Qarang, u yerga yetmasdan o'zi tizzamizga qor yaqinlashyapti. Bekorga ham panohgoh emasda, mana shu atroflarda aholi bo'ladimi, qo'ylar bo'ladimi, boshqa narsalar bo'ladimi? Mana shu joylarda panahlagan ekan. Bir kechada yog'gan qorni qalinligi. Teraklar qarang bu yo'q. Qalin yoqqan qorni bosib, amallab g'orga keldik. Firdavsiyning Shohnoma asarida tilga olingan Afrosiyob g'ori. Ushbu g'or bilan tanishish istagingiz bo'lsa, dasturimizning keyingi sonlarini ham kuzatishda davom eting. Narxon olib kelib